Shunaqa xotinlarni dastidan biz boshqa xotinlarni qo'lida o'yinchoq bo'lib ketyapmiz. Biz sizlarga o'yinchoq emasmiz, xohlaganingizga berib, xohlaganingizga sotib. Ko'ringlarda videoni. Erimni tikaman. Chinni deganmisan sen ering tikasan? Shunday esingda chestis bormi sana? Chatagini o'chab, nima qilaman unaqa qurimsoyni na bir gul beradi, na bir mani boqadi. Shuncha payt hayotda mani tikkan etadi. Erimni tikaman. Sizni Hayot gulzorga kezdim, tikonlarni chiqdi yo'ldan. Nada tikonlarni turfa ilonlari chiqdi. 29 erim o'zimga qoldi. Ha? Maston opa? 30. Borga bor. Yutug'imizni olib kelishga 12 da boramiz. Cho'miltirib tayyorlab qo'ying. Tilindi qalb Kechayu 40 kunduz ishon boshimda yulduz yuragimda yig'lasiz Yaxshi olib keldingizmi onasi? adasi sizni qimorda yutqizib qo'ydi. Nima? 40 kechayu 40 kunduz cho'milganmidingiz? Ishon boshimda yulduz erim olib ketgan keldinglarmi? Xo'liqmang. Birovni eriga qarab qo'ygan joyimiz yo'q. Mana qarang, bugundan keyinchi qimor o'ynab yurmang, hamma. O'rtog'ingizga rahmat deng. Qimori pulini to'lab eringiz olib qoldi. Yur. Nahay? Shu uchun erni borida qadrlash kerak-ku. Har narsaga tikib o'rmasdan. Yerini tik ko'radigan xotin menga kerak emas. Qani, yuring qayoqqa?